Yurtimizni tinchligi haqida, oddiygina tinchlik emas, bu buyuk tinchlik. O'sha harbiylarimizga borganda doim aytaman, mana shu tinchlikni saqlab qolishni o'zi katta qahramonlik. Mana shu zalda o'tirganlarni hammasi qahramon deyman. Shuning uchun yana Afg'oniston olovli janggoh, yana Qandahorning qora darasi, chap ko'ksim daydi o'q tilib o'tdi oh, tamaki cho'g'iday tutar yarasi. Ko'zimdan chiqqan o't ko'kka tutashdi, yerga singib borar zirqirab tanam. Kimdir menga yordam bermoqqa shoshdi, bir qultum suv bering hammasidan ham. Vujud ostin ustin, xotirim karaxt, hayolim sahnida jillar yallasi. O qayda yotibman sharaqu sharaq, jonsiz askarlarning temir sallasi. Dafatan o'zgardi osmonning rangi, qaydandir dilimga kirib keldi nur. Tugadi bu qaltis tomonlar jangi, xayriyat yana tush ekan qurmagur. Tepamda yorim der artib yuz ko'zim, tiklansin Afg'onni g'isht sinchligi. Yarim tun hayqirdim o'zimdan o'zim, yashasin yurtimning buyuk tinchligi.